Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida Futbol vaqti kanali. Qadrli futbol muxlislari, barchamiz bilamizki, futbolda futbolchilarning tana ko'rinishlari katta ahamiyatga ega. Agar ularning bo'ylari uzun bo'lsa, ularga qo'shimcha qulayliklar taqdim etadi. Bu futbolchi agar hujumda harakat qilsa, bosh bilan harakatlanishiga katta yordam bersa, agar u darvozada tursa, xohlagan nuqtasiga qo'li bilan yeta olishi mumkin. Bilganingizdek, bugun qadrli futbol muxlislari, biz sizlarga dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar haqida ma'lumot beramiz. Agar siz videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. 8-o'rin Peter Crouch. To'g'risini aytganda, reytingimizni boshlayotgan paytimda aynan mana shu futbolchini eng bo'yi uzun futbolchi bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Lekin futbol tarixida shunday futbolchilar bor ekanki, Peter Crouch ushbu ro'yxatda bor yo'g'i 8-o'rinni egalladi. Lekin ushbu futbolchi ushbu reytingimizdagi futbolchilar orasida eng mashhur futbolchilardan biri. Tottenham va Liverpoolning sobiq futbolchisi Angliya Premier Ligasida bosh bilan gol urish bo'yicha rekord o'rnatgan. Peter Crouch hisobida bosh bilan yo'llangan gollarning soni 47 ta va bu Angliya Premier Ligasidagi rekord hisoblanadi. Peter Crouch faoliyati davomida nafaqat boshi bilan, ayniqsa qaychi gollari bilan ham mashhur bo'lib, ushbu futbolchi ajoyib o'yini bilan Angliya Premier Ligasida yaxshi iz qoldirgan. 7-o'rin Yan Koller. O'zining bahaybat va ajoyib ko'rinishi bilan ko'pchilik futbol muxlislarining yodida qolgan ushbu futbolchi o'z vaqtida Chexiya terma jamoasi hamda Borussiya Dortmund klublarida faoliyat ko'rsatgan va uning ayniqsa Chexiya terma jamoasida yorqin o'yinlarini ko'pchilik futbol muxlislari yaxshi bilishadi. Yan Koller Chexiya terma jamoasida eng ko'p gol urgan futbolchi hisoblanadi. Uning hisobida 55 ta gol bor. Borussiya Dortmundda ham ajoyib futbol ko'rsatgan ushbu futbolchining bahaybat ko'rinishi ko'pchilik futbolchilarni hayratga solgan. Yan Koller o'zining 2 metr u 2 santimetr bo'yi bilan reytingimizda bor yo'g'i 7-o'rinni egalladi. 6-o'rin Kostel Poltelemon. Ushbu ruminiyalik darvozabon faoliyati davomida asosan zaxira darvozaboni bo'lgan bo'lsa-da, lekin ko'pchilik nomdor klublarning safida harakat qilishga ulgurgan. Ayniqsa u 2013-yilda Manchester City tarkibida Angliya Premier Ligasi g'olibi bo'lgan va hozirgi reytingimizda, ya'ni eng bo'yi uzun futbolchilar reytingi orasida Angliya Premier Ligasini g'olibi bo'lgan yagona futbolchi hisoblanadi. Kostel Poltelemon o'zining 2 metr u 3 santimetr bo'yi bilan reytingimizda bor yo'g'i 6-o'rinni egalladi. 5-o'rin Yang Changpen. Ushbu xitoylik futbolchi dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar reytingida 5-o'rinni egallaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Xitoyliklarning bo'ylari ancha past bo'lsa-da, aynan mana shu futbolchi o'zining 2 metr 5 santimetrlik bo'yi bilan dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar reytingida 5-o'rinni egallab turibdi. Afsuski, ushbu futbolchi faoliyati davomida faqatgina Xitoy chempionatida harakat qilmoqda. Hozir ushbu futbolchi 30 yoshda, balki kelajakda qandaydir nomdor klublarda o'ynashi mumkin. Lekin ammo hozirda faqatgina u Xitoy chempionatida o'ynagan futboli bilan maqtana oladi xolos. 4-o'rin Vani Ivish. Faoliyati davomida Xorvatiya, Avstraliya hamda Turkiya chempionatlarida harakat qilgan ushbu bahaybat darvozabon faqatgina o'zini bo'yi uzunligi bilan maqtana oladi xolos. Ushbu futbolchi faoliyati davomida hech qanday nomdor klublarda faoliyat yuritmagan, lekin o'zining ajoyib ko'rinishi va bo'yi uzunligi bilan dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar reytingida 4-o'rinni egallab turibdi. Ushbu darvozabonning bo'yi hozircha 2 metr 6 santimetrni tashkil qiladi va ushbu reytingimizda u 4-o'rinni egallab turibdi. 3-o'rin Paul Miller. Ushbu shotlandiyalik futbolchi ming afsuski futbolchilik faoliyati davomida unchalik ham kuchli chempionatlarda harakat qilolmagan. U bor yo'g'i Shotlandiya chempionatining 5-divizionida harakat qilsa-da, o'zining 2 metr 7 santimetrlik bo'yi bilan dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar orasida 3-o'rinni egallab turibdi. 2-o'rin Kristof Van Hout. Ushbu belgiyalik bahaybat darvozabon faoliyati davomida bor yo'g'i faqatgina Belgiya chempionatida ajoyib o'yin ko'rsatgan xolos. Ushbu darvozabon faoliyati davomida bor yo'g'i Belgiya kubogini sohibi bo'lgan xolos. Lekin ushbu darvozabon o'zining 2 metr 8 santimetr bo'yi bilan dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar reytingida 2-o'rinni egallab turibdi.
Birinchi o'rin Simon Jorgensen. Ushbu darvozabon faoliyati davomida faqatgina Angliya chempionatining 5-chi divizionidagina harakat qilgan. Ushbu darvozabon faqatgina o'zining bo'yi uzunligi bilan maqtana oladi xolos, chunki u faoliyati davomida hech qanday yorqin o'yinlar ko'rsatmagan, lekin uning bahaybat ko'rinishi dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar orasida birinchi o'rinni egallab turishga yo'l qo'ygan. Ushbu darvozabon 2 metr 11 santimetrlik bo'yi bilan dunyodagi eng bo'yi uzun futbolchilar orasida yaqqol peshqadam bo'lib turibdi.